Bunaqa narxda, bunaqa joydan boshqa uy topa olmaysizlar do'stlar. Shahar markaziga kelganmiz. Shunaqana birjaning yonida, yo'lda bo'yida, Chorraxon oldida qarang. Bu tomonimiz birja, bu tomonda Ideal School, bu tomonda esa Rahim School. Hamma schoollar mana shu joyda joylashgan do'stlar. Mana shu yerdagi luboy quruvchiga kirib turib $580 dan karobka ham topa olmaysiz do'stlar. Sizlarga tayyor patkulut 3-qavatda liftlargacha bor, tayyor kirib yashashga uy topib qo'yganmiz do'stlar. Lokasiyani ko'rdinglar, juda ham zo'r joyda joylashgan. Hozirdan obuna bo'lib qo'yinglar. Uyda olib chiqib ko'rsatamiz. Lokasiyani ko'rdinglar, vaqti zo'r joyda joylashgan, yo'lda shundoqqina bo'yida. 3-qavat liftlari bor, ishlab turibdi. 100 kvadrat maydonga ega, kirib yashashga tayyor holatdagi kvartira. Qarang, remontlarini yangi, sveji holatda turibdi. Mana bu tomoni tashqaridan kirish qismi bilan ko'rsatadigan bo'lsak, podyezddan kirish qismi, koridor, mana hol. Qarang, remontlari yangidek turibdi, ko'zga yoqimli aboylar qilingan va is tizimidan mutlaqo muammosi yo'q. Mana bu yerga batareykalar qo'yilgan va kattagina mana bu yer studiya formatida qilingan. Bu tomoni oshxona bo'lib ketadi. Ko'rishingiz mumkin, mana kattagina. Hop, bu tomoni oshxona jihozlarini endi o'zingizga moslab o'rnatib olsangiz bo'ladi. Holatlarini ko'rib turibsizlar, juda ham yaxshi holatda. Xo'p, bu yerlar to'liq istiqbol qilingan. Bu tomonda balkoni mavjud, qarang. Yana bitta plusi, ko'cha tomonga qaragan bemalol tashqarini ko'rishingiz mumkin. Ro'parada mana birja, Rahim School maktab, Xalq banki Chorraxon oldida do'stlar. Mana duxkonturli kotel o'rnatilgan, bu yerga mana pishirib kuydirdi qilgani gaz plita qo'ysalaring bo'ladi, vitishga o'rnatilgan. Holatlari yaxshi holatda. Romlar, akfa romlarda ko'chaga qaragan juda ham zo'r. Patologlari ham balandgina, 100% pishiq ishda bo'lgan dom. Xo'p, bu tomonni ko'rsatamiz. Katta bo'lgan bitta xona, bemalol spalni qilib foydalansangiz bo'ladi, chunki o'zini sanuzeli mavjud bu yerda. Kattaligini ko'ryapsizlar. Batareyka qo'yilgan, romlari mavjud. Holatlari juda ham chiroyli holatda, mana patologlarni ham boshqacha qilib qo'yishgan. Mana bu yerda mana o'zini alohida sanuzeli ko'rishingiz mumkin. Kafelar qilingan, holatlari juda ham yaxshi holatda. Shahar markazidan 3-qavatda 5 qavatli g'ishtli dom, liftigacha bor. Bunaqa joyda har doim ham topa olmasligingiz mumkin. Ayniqsa korobkadan ham arzon narxda chiqib turgan bo'lsa, buni bemalol bolaxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Aboylari, boshqa ko'rishingiz mumkin, umuman urinmagan kvartira. Bu yerda umumiy sanuzar ko'rishingiz mumkin, kafellar qilingan, holatlari juda ham chiroyli holatda turibdi. Faqatgina o'zingizga kerakli jihozlarni olib kirib olsangiz bo'ldi. Yashashga tayyor holatda 100 kvadrat maydonga ega, shahar markazi juda ham zo'r lokasiyada joylashgan kvartira. Narxi esa aytib o'tganimizdek $580 dan chiqadi, ya'ni $58,000 ga baholanyapti. Albatta, kamroq qiziqqanlar bo'lsa quyidagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bizga obuna bo'linglar, sizlarga bundan ham zo'rlarini listida davom etamiz.